Do'stlarimiz, Yelena установка qilganmiz bu Tahoe avtomobiliga ikkita kolonkalik va 3 ta komplekt мигалка ko'k установка qilingan. Oldida ikkita komplekt va orqa лобовой da bitta komplekt установка qilingan. Hozir Yelenani ishlashini ko'rsatib beramiz. Juda ham baland. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все. Не твой уровень, дорогой. Sifatli установка qilib berganmiz. Qiziqqanlar telefon qilsa, xuddi shunaqa narsalar kerak bo'lsa, по гарантии qilib beramiz.